Hasan va Husan aka-uka. Ularning ikkalasi ham suvni asrash kerakligini bilishadi. Ammo Husan shunchaki biladi xolos. Hasan esa haqiqatan ham asraydi. Assalomu alaykum ukam. Va alaykum assalom akajon. Yana Hasan o'zbek xalqidan nonni e'zozlaganlari singari barcha insonlar suvni ham haqiqatan hurmatlashlarini istaydi. Haqiqiy romantiksiz-da akajon. Siz o'zi faqat she'rlar yozishingiz kerak. O'zbekistonda non azaldan e'zozlanadi. Non bilan bog'liq ko'plab urf-odatlar, hatto qadriyatlar ham bor. Masalan, nonni dasturxonga teskari qo'yib bo'lmaydi. Non ustidan xatlab o'tish, uni tashlab yuborish mumkin emas. Ammo suv bo'lmaganida hatto non ham bo'lmas edi. Sut tufayli bug'doy yetishtiramiz. Suvning sharofati bilan dehqonda don ekish va yig'ib olish uchun kuch-quvvat paydo bo'ladi. Aynan ob-hayot tufayli tegirmondan chiqqan bug'doy xamirga aylanadi va undan xushbo'y, mazali nonlar pishiriladi. Dada, yana agar suv bo'lmaganida siz sevadigan ko'k choyingizni ham icha olmagan bo'lardingiz. Albatta o'g'lim. Suv bo'lmasa, biz o'rganib qolgan hech narsa bo'lmasa-da. Odamlar odatda boshqa narsalar kabi ob-hayotning qadriga ham suv yo'qligida va unga zor bo'lishganda yetishadi. Barcha odamlarni suvni asrashga qanday qilib majburlamoqchisiz? Axir har bitta xonadon, har bitta bog' va tomorqaga kirib chiqa olmaysiz-ku. Yo'q, hech kimni majburlab bo'lmaydi. Shunchaki har kim o'zidan boshlashi kerak. O'zingiz suvni hurmat qiling. Va butun oilangizni ham shunga o'rgating. Yaqinlaringizga ularning kelajagi shunga bog'liq ekanligini tushuntiring. Sizning uyingizda-chi? Suvni tejab, uni e'zozlashadimi? Suvni hurmat qilish orqali siz o'zingiz va farzandlaringiz kelajagini ta'minlagan bo'lasiz.